Assalomu alaykum, dadasi. Qayerda yursan? Ishdan kelyapman. Nechida kelishing kerak edi ishdan? 6da. Soat necha bo'ldi? 6dan 5 minut o'tdi. Qaytib kech qolmagin. Kir. Dadasi, ovqat qilaymi? E, ovqat qilganman. Borsiz. Ha, bo'ladi. E, shoshma. Xo'p. To'kasi. O'zim suzaman. Dadasi, kiyimlaringiz bo'lsa bering, yuvib qo'yaman. O! Men bu uyga erkagimanmi? Ha? Erkak bitta gapiradi, tushundingmi? Uzr. Mani ishlarimga aralashmagin. Kiyimlarni yuvib, dazmollab qo'yganman. Unda siz va'dangizda tursangiz, man ham va'damda turaman. Oling. Nima bu? Ha? Nima bu? Nimasan? Mana shu bilan meni sotmoqchimisan? Uyalmaysanmi, xotin? Ha, uyalmaysanmi? E, sen bilan oyga 300 dollar kelishgandik-ku, buni yuzi qani? Erkak bo'l. А мы все дальше живем, курим и пьем.